kimyoviy bog'lanish 68 test o'zbekcha to'plam bo'yicha 66 test ruscha to'plamga to'g'ri keladi sulfat kislota natriy dixromat kalsiy farmiyat molekulalari tarkibida sigma bog'lar sonini hisoblang demak sulfat kislota h 2 so 4 natriy dixromat natriy 2 demak xrom 2 o 7 kalsiy farmiat farmiat kislota bu chumoli kislotani qoldig'i ya'ni mуравеi kislota bo'ladi ruschada ash s o o ash bo'ladi formulasi shundan bitta mana bu kislorodni yonidagi vodorod chiqib ketsa bu kislota qoldig'i qoladi ya'ni ash s o o minus buni kislota qoldig'ini nomi farmiyad deb nomlanadi Parmiyad. bir valentli bu kislota qoldig'i bitta vodorodini yo'qotgan va kalsiy ekvivalentli bo'lganligi uchun kalsiy bilan mana shu kislota qoldig'idan ikkita demak birikadi ikkita Xo'p. sigma bog'la sonini hisoblashimiz kerak birinchi sulfat kislotadan boshlaymiz ikkita vodorod kislorodlar bilan bog'lanadi va kislorodlar oltin gurt bilan bog'lanadi ortiqcha kislorodlarni nechta qolgan bo'lsa hammasini oltin gurtga ikkitalik bog' bilan bog'laymiz natriy dixromatda birinchi ikkita natriyni yozib olamiz bularni kislorodlar orqali bog'laymiz xrom bilan ikkita xrom bor bu yerda o'shai uchun har bitta kislorodga bittadan xromni bog'laymiz ikkita xromni bir biriga bog'lash uchun kislorod orqali bog'laymiz demak to'rtta kislorod qoldi degani har bitta xrom uchun ikkitadan kislorod qoldi degan mana shunaqa formula kalsiy farmiatni yozishimiz kerak endi kalsiy kalsiy demak kislorod orqali uglerodga bog'langan uglerod demak qo'shbog' bilan kislorodga bog'langan va bitta vodorodi bor mana shunaqa formula bu yerda kalsiy bitta edi ikkita yozilib ketibdi. Ya'ni bitta kalsiy ikki valentli bo'ladi va kislorod bilan ikkita kislorod bilan bog'lanadi demak mana shu struktura Xo'p, sigma bog'larni sanab chiqamiz demak har har bitta bog'lanishda demak sigma bog' bo'ladi bitta sigma bog' bo'ladi ya'ni ikkita atom o'rtasida har doim bitta sigma bog' bo'ladi qolgan barcha bog'lar pi bog' hisoblanadi masalan vodorod kislorod bog'langanda bitta bog' buni o'sha bittasi ham sigma bu ham sigma bog' kislorod bilan oltingurt bog'langanda bitta bog' bu ham sigma bog' demak oltingurt bilan kislorod o'rtasidagi bitta bog'i sigma bittasi pi bu yerda ikkita bog' bor chunki bu yerda ham bittasi sigma bittasi pi demak sulfat kislota tarkibida 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta sigma bog' bo'ldi 6 ta. endi dixromatda demak bitta sigma bo'g' ikkita sigma bog' uchta to'rtta beshta oltita yettita sakkizta hop to'qqizta va 10 o'nta boshdan sanab chiqamiz yana bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'nta demak to'g'ri hisoblayapmiz o'nta ho'p kalsiy farmiatda demak bitta ikkita uchta to'rtta bulardan bittasi demak sigma beshta oltita yettita sakkizta sakkizta ekan demak hammasini qo'shamiz o'n 18, o'n sakkizga olti yigirma 4 ta. demak barcha sigma bog'lar 24 ta. s javobini olishimiz kerak